Katta фара nechi pul ekan oldi Yo'q, фара? Katta фара sini so'ramadim, ana shu kichkinasini oldim, 10 ming so'mdan oldim. Qayda, hali mahallangdagidanmi? Ha, ana shu yerda hamma yo'g'i bor ekan aka. Ha, men ham avariya bo'lib ketdim Xo'ja Vaqt ko'chada. Tiko urdingizmi? Ha, Tikoni urdim, to'lab berishim kerak. Endi u Tiko ham tez keldi-da, men поворот da men to'xtab bo'ldim. To'xtab tursam ham kelib soldi-da. Ayb menda bo'ladi-da, to'g'rimi? Ha. Men to'xtab bo'lganman, поворот nima ko'chaning ichidamiz-da. Xo'ja Vaqt ko'chaning ichidamiz. O'ng qo'lda chiqdi, o'ng qo'lga yo'l bermadingizmi shunda siz? Men chiqib kelyapman uyimdan. Ha. U Tiko katta ko'chadan Xo'ja Vaqtga kirib kelyapti. U ichkari mahallada bo'ldi, hali avariya bo'lib ketadigan joy bor-ku, xavfsiz burilish. Ha. O'ng qo'lmi, chap qo'lmi, dadamidi? Bari to'lab berishim kerak-ku men, dadamidi. Dadamidi, bari o'ng qo'lmi, chap qo'lmi, hamma bari dadamidi. O'lib qolaman hozir. Dadam, ota bola solishyapti-da, mashina ko'pligida, ota bola. Orqasidan kelib diyorab urmadi, dadam nima to'xtab oldingiz deb, raza tomoshalar.